Boylarga havasdamiz, nochordan qilib hazar, yuqoriga intilib, pastga solmaymiz nazar. Aslida boy ko'nglini qandayligin bilmaymiz, eng pastda bo'lmasak-da bunga shukr qilmaymiz. Goho nolib qolamiz, mashinamiz yo'q emish. Qo'shni davlatdagilar bizdan ko'ra to'q emish, lekin haqiqiy ochlik nimaligin bilmaymiz. Har kuni osh yesak-da bunga shukr qilmaymiz. Har kun dunyoda minglab kishi ochdan o'ladi. Bir qultum suv topilsa, shunga xursand bo'ladi, lekin biz noshukurlar ular holin bilmaymiz. Podshohdek yashasak-da bunga shukr qilmaymiz. Necha minglab kishilar ko'rish baxtidan mahrum, yana qancha ming kishi yurish baxtidan mahrum. Ko'z oyoq qanday buyuk ne'matligin bilmaymiz. Ko'rib yurib tursak-da bunga shukr qilmaymiz. Bugun dunyoda ko'plar xochlarga sig'inmoqda, yana ko'plari murtad shaytonga cho'qinmoqda. Islomda tug'ilmoq baxt ekanligin bilmaymiz. Musulmon bo'la turib bunga shukr qilmaymiz. Goho tuqqan onamiz esdan chiqib qoladi. Telefon qilib o'zlari bizdan xabar oladi. Ular g'animatimiz, lekin buni bilmaymiz. Onamiz bo'la turib bunga shukr qilmaymiz. Chirog'u gaz yo'q bo'lsa chidolmaydi sabrimiz. Chiroqsiz o'tsak hamki yorug' bo'lsin qabrimiz. Tiriklikni o'zi baxt ekanligin bilmaymiz. Yorug' olamda yashab bunga shukr qilmaymiz. Salgina dard yo'liqsa baxtsiz sanaymiz o'zni. Tezroq shifo topmasak burishtiramiz yuzni. Dard gunohga kafforat ekanligin bilmaymiz. Davosin bersa Alloh bunga shukr qilmaymiz. Devor osha masjidga o'tishga vaqt topmaymiz. Azonni eshitsak-da namozga deb chopmaymiz. Benamozlik qanchalar kulfatligin bilmaymiz. Biz islom ummatimiz, bunga shukr qilmaymiz. Adno guruhlaridan bir zum ortda qolmaymiz. She'ru mavzular o'qib, komment yozib tolmaymiz. Bu she'rlarda aslida tanbeh bor bilmaymiz. Klasslarni bosamiz, lekin amal qilmaymiz. تقتلني تراسل تكلم والشجرة مني سيف الهم تراه استل سيف الهم تراه استل.